bugungi qabulda nima yangiliklar bo'lishini men bayon etsam. Birinchisi, xabarlaringiz bor, eng katta o'tgan o'quv yilidagi islohotlardan biri bu barcha ta'lim yo'nalishlariga 3ta majburiy fanlar bloki qo'shildi. Juda katta tortishuv bo'lgan, ijodiy bo'ladiganlarga kerak emas deb. Bunga ham qo'shtirganmiz nima uchun? Juda jamiyatda tortishuvlar bo'ldiki, rasm rassomchilik bilan shug'ullanadigan yo dizayn yo jismoniy madaniyatga bo'ladiganga nima kerak deb. Endi fanlar blokini ko'ring, siz yerda O'zbekiston tarixi, ona tili, adabiyot va matematika. Matematika kerak bo'lmagan qaysi soha bor? Hech bo'lmasa oilasini byudjetini qilish kerak u. Pulini hisob-kitobini qilish kerak. Matematika hamma qadamida kerak. O'zbekiston tarixi qanday kerak emas tarixini bilmasa. Men shu yerda hozir bu yoqqa kelguncha 3-4 kun tashishlar ko'p bo'lib o'qimay qolgan ekanman. Hali endi bu matbuot anjumanida aytishim to'g'rimi yo'qmi? Hali kuyov mojarosi. Nimaga biz ijtimoiy tarmoqdagi o'sha holatlarga rasmiylar, hukumat a'zolari munosabat bildirmaslik kerak. Ikkita savol bilan qiynalib aniqlashtirguncha keldim. Bu talab emasmikin? Chunki men kafolat bera olmayman talabalarimning ham ma'naviyatigaki bu holat talab bilan ham bo'lishi mumkin. İkincisi Surxondaryodan emasmikin degan savol ham berdim-da o'zimga. Sababini bilasiz. İkinci savolimga ijobiy javob bo'lib chiqdi. Birinchi savolim talaba emas ekan. Mana shu holatlar bo'lmasligi uchun ham biz bu fanlarni yaxshi o'qishini majbur qilishimiz kerak. Maktabda bolalar bu fanlarni qanchalik o'qiyapti? Boshqa ta'limning boshqa bo'g'ini bo'lgani uchun men muhokama qilmoqchi emasman. O'zini tarixini, o'zini qadriyatini, o'zini ma'naviyatini qanchalik bilyapti? Bu holat hozir mana shu matbuot anjumanda ham men yuragimga ozgina ta'sir qilib turibdi-ku shu. Qanday bo'lishi mumkin? Sen ota-onan qullikka borgan bir kishining xonadonida birovni aziz farzandi, qizi, ayollar, qizlar birozgina jismoniy nuqtai nazardan ojiza bo'lishi mumkin, lekin huquq nuqtai nazardan ularning huquqi ko'proq deb o'ylayman men. Ularni biz ko'proq ardoqlashimiz kerak deb o'ylayman. Nima uchun buni aytayapman? Davlat va jamiyat muammolarini yechimi ta'limda. Ta'limni muammosi mana shu. Ta'lim muammosining innikosi ko'rinishi mana shunaqa jirkanch holatlar. Bittasi ham bu signal bu. Hamma o'ziga xulosa qilib olish kerak. Masalan, men o'zimni soham bo'yicha xulosa qilaman. Shuning uchun biroz chekkaga chiqdim, uzr. 3ta majburiy fan blok hammaga kerak. Jismoniy tarbiya o'qituvchisi bo'ladi ertaga. U kishini biz tarix bilishlari kerak u kishi. Matematika, ona tili, adabiyotni bilishlari kerak. Essay yoza olish kerak. Ikkinchisi bu ommaviy axborot vositalarini hissasi katta bo'ldi. Imtiyozlarni kvotasi alohida qilindi. O'tgan o'quv yilidan boshlab xalqimizda haqli e'tiroz bo'lardiki, imtiyoz olganlar umumiy kvotada bilimi bor bolalarda o'rnini olib qo'yapti degan. Yo'q, imtiyozlar qarib 8000, 9000 dan ko'p imtiyoz, bu yil 11000 kvotadan alohida qilindi. Alohida grant berildi ularga. Keyingisi yana bir yangilik bo'ldi, o'zining natijasini berdi. Bu xorijiy va O'zbekistonda joylashgan xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalariga O'zbekiston davlati grant berdi. Byudjetidan grant berdi, 500 ta grant berildi. Birdan bu yilgi yangilikni ham aytib ketayin. Bu yil shu 2 barobar ko'paytirildi, 1000 ta bo'ldi. Bu nima degani? Tim universiteti bo'ladimi? Westminster bo'ladimi? Nufuzli xorijiy oliy ta'lim muassasalariga ham O'zbekiston grant beryapti bolalar uchun, chunki ular kelajakda bizni iqtisodiyotimizga, bizni davlatchiligimizga xizmat qiladi aksariyat. Shuning uchun davlat ularga ham raqobat bo'lishi uchun o'zaro ular orasida va davlat oliy ta'lim muassasalari bilan raqobat bo'lish uchun 1000 grant berildi. Endi bitta grantning narxi juda katta. Ularga ham berilishi bu yana bir raqobat uchun imkoniyat.